бар байтын. Яшлар катта болгондо давлат турунда силерге катта жолдо айтабыз айтпайсыз. Кушмак айсан. Вак сап китти ме? Мякка айсан. Жыгыл жыгыл дийм ба. Жыгыл дийм ба. Болду хала. Токолойду көтөр сене коро. Yoshlar ayda, sakani ko'tarmay tur. Yoshlar katta bo'lganda davlat turganda sizlarga katta so'z aytamiz aytmaysiz. Qishloqda bir qabilning nomidan 100 ming so'm, Qarag'on shahar bo'ylamidan qo'y boshqaligasi nomidan 500 ming so'm. 600 ming so'm bo'ldi mana shu yosh bolalarga nafaqa. Bishoy chiqma, xalat berma. Yosh bolalarga qo'shay bera. Qo'lama. Qalbadayla binosidagi fabovima yosh bolalar bir qutur jo'nat naqdi pul mana faqat yosh bolalar qo'lda faqat katta bo'lganlar haydama haydama katta bo'lganlar oy ayirib kiyganingni bermayman yosh bolalarga faqat katta bo'lganlar bir qomizni nomidan 100 ming so'm Qarag'on Farhod Qo'y boshqaligasi nomidan 500 ming so'm jami 600 ming so'm bo'ldi hayda faqat yosh polvonlar hayda polvonlarga yosh polvonlarga 600 ming so'm taka ko'tarildi yoshlarniki Hey, yoshing katta halaq bermay tur. Nazir jibiga qo'ya, nazir. Jib chopasin. Jibiga qo'ya, nazir, jib chopasin. Yakkalaysan. Qurushdan boshladik. Yakkalaysan. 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 Yakkalaysan nazir orqasidan yetadi. Part shuna ketyapti aka yakkalaysan. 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 Bo'ldi hali. To'qulayni ko'tar sen qoro. Yana kim? Bu shuna vaqtcha kerak. Nima qaysan? Hey, maladis. Bak kimdeki Tyson. Kışlıktan Tyson degen bu. Hastal'dan Ruslan Akan'ı Türkmen'i bilen özümüzde kışlıktan Tyson balon ayırdı. 600 bin siz artık Tyson. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Fakir! Fakir!